Assalomu alaykum do'stlar, siz Turkiya bo'ylab kanalini tomosha qilyapsiz. Bugun ko'rsatuvimizda biz internet orqali ish topish va internet orqali kvartira topish yo'llarini o'rgatamiz va videoyimizni boshlaymiz. Xo'p do'stlar, birinchi o'rinda biz nima qilamiz? Birinchi o'rinda biz Google Play'ga kiramiz do'stlar. Google Play'ga kirib sahibida.com yozuvini yozib mana bunday sahifa chiqadi do'stlar. Mana sariq ishoratli va S harfini prilejeniga kiriladi do'stlar. Kirib turib men yuklaganman bu prilejenani va bu prilejeniga kiramiz do'stlar. Mana kirganlaringdan keyin mana bunaqangi sahifa chiqadi do'stlar. Mana ko'rib turganlaringdek bu yerda xohlagan narsalaringni sotishlaring mumkin, xohlagan narsalaringni ikkinchi qo'l olishlaring mumkin do'stlar. Xo'p, bizning birinchi qiladigan ishimiz do'stlar ish topish masalasi bo'ladi. Mana ko'rib turganlaringdek, mana bu yerda mana ish e'lonlari degan yozuv turibdi. Shu yerga bosamiz do'stlar. Bu yerda mana xohlagan turdagi ish e'lonlari mavjud bu yerda. Xo'p do'stlar, birinchi o'rinda biz erkaklar uchun ozgina ozi ish qaraymiz do'stlar. Mana bu yerda mana inshaat va gapi degan sahifa bor. Bu yerga kirib mana do'stlar xohlagan inshaat turdagi ishlar e'lonlarini ko'rishingiz mumkin. Beton va tosh chat ishlari, ya'ni bu degani chat ishlari, tom bekitish ishlari, demir ishlari bir obunachimiz yozishibdi. Svarkachilikka ish bormi deb mana demirchi ishlariga kiramiz. Mana bu yerda mana qaynoqchi deydi bu yerda svarkachini. Kirib mana masalan bittasiga kiraylik. Shunga kirsak masalan mana açıklamasiga o'zi yozib qo'yadi. Mana Beylik düzü chevra ilchalarini tarjimizdir debdi. Bu yerda ya'ni Beylik düzü degan rayon bor. O'sha yerga yaqin insonlar bo'lsa, bizni tavsiya qilishingiz mumkin deb yozibdi. Agar nabodo buni nomerini bilishni xohlasalaring do'stlar, mana bu yerda mana ara degan yozuv bor. Shunga bossalaring, mana bu yerda mana o'sha ish bergan e'lon bergan odamni nomeri chiqadi, bemalol telefon qilishlaring mumkin do'stlar. Xo'p, bu yerda mana o'zini adreslari bor. Bu yerda mana Istanbul Sarayer, Antalya, Istanbul Gazoz, Mopasha degan joylarda mana ish e'lonlari mavjud. Internet orqali bemalol kirib ko'rishingiz mumkin va nomerini olishingiz mumkin. Açıklamasını okuyorsunuz bana dostlar. Qanday açıklaması, yani komentdi bu. O'z alohida bir statusga o'xshagan yozib qo'yadi mana. Osha qanday bir muammolar yoki bir tavsiyalar bo'lsa bu yerga açıklama qismiga yozib qo'yadi. Bemalol kirib ko'rishlik mumkin dostlar mana. Hop. Svarkachi e'lon ishi mana 60 bitta so'nish bo'lindi deyapti. Ya'ni 60 bitta e'lon topildi deyapti. Mana bemalol mana bunaqangi yozuvda yashilroq yozuv bo'lsa mana misol mana mashinalarni yangi qo'yilgan mana 11-kun 10-oy 2021-yil bu e'lonni qo'yilgan mana açıklama qismiga kirib mana bu yerdan bemalol o'qishlik mumkin do'stlar. Qanday ish va qaysi joyda ish nech pul beradi, agar nabodo telefonda gaplashmoqchi bo'lsanglar do'stlar mana ara degan qismiga bossalaring mana nomeri odamni nomeri bu yerda chiqadi, bemalol telefon qilib gaplashishlaring mumkin. Xarita olarak ko'rsatishi mumkin mana bu yerda konumi deb bo'lgan mana xaritani bemalol ko'rsatib qo'yadi, qaysi joyda qaysi rayondaligini bemalol ko'rishlaring mumkin do'stlar. Xo'p, biz yana davom etamiz. Birinchi marta bu telefon orqali bu uyg'unlama bu prilejeniya orqali men video qilyapman. Qanaqangi chiqadi, qanaqangi yo'q bilmayman, lekin qo'limdan kelgancha sizlarga bir foydam tegsin deb bu ishni qilyapman. Xo'p do'stlar, elektr ishlari, ya'ni elektrdan tushunadigan odamlarga mana elektr ishlari bor mana bu yerda mana Istanbul mana pastga o'zi mana adresda ishorat turibdi, o'sha yerdan bilishingiz mumkin qaysi joyda qaysi rayondaligini. Mana Istanbul Esenyurt, İzmir Çığlı deb qo'yibdi, mana Istanbul Umraniye deb qo'yibdi masalan.
bosasizlar, bosib turib, mana açıklama kısmını okuyasizlar dostlar. Mana magazin magazin işlerinde deneyelim ustalar arıyoruz deb qo'yibdi. Mana o'sha qanday usta, qanaqangi holdagi ustalar deb o'yirdi. Açıklama kısmını yazıp qo'yadi va aytib o'tganimdek mana xaritasini ham ko'rsatib qo'yadi, qaysi joyda joylashgan. İli mana bu yerda ara degan yozuv bor, arasiga bossalaring do'stlar, mana odamning ism familiyasi ili telefon raqami mavjud e'lon bergan odamdi. Xo'p do'stlar, biz davom etamiz do'stlar. Mana ko'rib turganlaringdek 135 ta ish e'loni bor ekan shu elektr ustasi haqida. Endi tesisatchi degani bu santexnik ishlari, mana isitma, havolandirma, iqlimlendirma. Mana bu yerga bossalaring do'stlar, mana santexnikda bilgan odamlar bu yerdan internet orqali ish topsalaring bo'ladi. Mana 71 ta e'lon bor ekan do'stlar, ish e'loni bor ekan. Bemalol kirib, odamga telefon qilib, turkcha bilsalaring gaplashishlaring mumkin do'stlar. Xo'p do'stlar, biz davom etamiz. Agar ayollar uchun, qizlar uchun go'zallik va bakum. Bu degani salonda ishlaydigan qizlar uchun bu yerda ish topilsa bo'ladi. Mana qadın kuaförü, erkek kuaförü, güzellik uzmanı, makyaj, bir nimalar yana manikür, pedikür bir nimalar deyishyapti. Kirib ayollar uchun mana bu yerda mana bemalol qaysi joyda turgan bo'lsanglar, qaysi rayonda turgan bo'lsanglar, mana shu yerdan qidirib topsanglar bo'ladi. Ko'rib turganlaringiz 433 ta ish e'loni bor ekan. Bemalol telefon qilib kirib, mana masalan kirib, mana ochiqlama qismini o'qiysizlar do'stlar. Agar Navoiyda qiziqadiganlar bo'lsa, mana shu yerga mana ara degan yozuvga telefon qilsa, mana bu yerda mana nomeri chiqadi do'stlar. Xo'p, mana aytib o'tganimdek 433 ta ish e'loni mavjud. Biz endi keyingi bosqichimiz do'stlar, ayollar uchun ya'ni uy ishlarini qidirmoqchi bo'lsanglar do'stlar, mana yordamchi arayonlar. Mana bu yerga bosamiz do'stlar. Qaysi turdagi ishni xohlaysan deyapti. Bebek, ya'ni bola qarashmi yoki yoshli odamlarga qarashmi, xasta boqiji ili temizlik, ya'ni uy tozalash ishlari mavjud. Mana kiramiz bu yerga, mana oyliklarini ko'rib turibsizlar do'stlar. 4000 lira, 5200 lira, 4000 lira, 3500 lira. Mana bu yerda mana 1655 ta ish e'loni mavjud, internet orqali bemalol topishlaring mumkin. Mana bu joyda mana Istanbul büyük çekmece mana 4000 liralik oylik haqini bilmoqchi bo'lsanglar do'stlar, mana bosasizlar, bosib turib, mana açıklama qismiga o'qisizlar, mana bu yerda mana o'sha qanday holatdagi ishchi kerakligini yozib qo'yadi. E'lon belgilariga kirib turib, bafurja batafsil ma'lumot olishlaring mumkin. Xo'p, bu yerda aytibdiki, mana DNAim deyapti. DNAim en az 3 yil bo'lishi kerak deyapti. O'sha o'zlarining shartlarini qo'ygan. Menga unday e'lon kerak, menga bunday e'lon kerak deb mana bu yerda mana chalishma shakli, etim durumi, DNAim, uyrug'i, turk va yabancı farq etmaydi deyapti. Ya'ni migrant bo'lishi ham mumkin, farq etmaydi deyapti. Mana araga bosasizlar do'stlar, bu yerda mana nomerini e'lon bergan odamning nomerini yozib qo'yadi bu yerda mana do'stlar. Xo'p do'stlar, mana kunlik ishlar bor ekan, mana Istanbul Pendik'da kuniga 200 lira ekan, mana bemalol telefon qilib, mana ochiqlamasini o'qisizlar, mana 30-40 yosh orasidagi bayan eleman oxtaryapman deb yozib qo'yibdi mana do'stlar. Bemalol bunga ham telefon qilib, ishda qanaqangi bo'lishini o'rganishlaring mumkin do'stlar. Ish e'lonlarini tushundinglar degan umiddaman. Endi hozirgi ko'rsatuvimiz do'stlar uy masalasi bo'ladi. Uy masalasida mana ko'rganlaringizdek qaysi joyda, qanaqangi rayondan olmoqchi bo'lsanglar, mana bu yerda mana ko'rsatib qo'ygan doira ili do'kon olmoqchilaring bo'ladi arendaga. Biz axtarib turgan masala bu uy masalasi, mana konut. Konutga kiramiz. Sotilik, kiralik, kunlik, devren sotilik, konut. Mana shunaqangi yozuvlar bor mana. Kiralikka kiramiz do'stlar. Doira, rezidans, mustaqil ev, villa, chiftlik ev deyapti mana.
villa yani iki etajli uylar ubudi yaptı xullas bitti mana e'lonlarda ko'rib turibsizlar mana biz doiraga tiqilyapmiz do'stlar doirada mana ko'rganlaringdek juda ham bir 2000 lirani tepasidagi narxlar bilan uylar e'londa bo'lib turibdi. Biz nima qilamiz? Qaysi joyda yashaydigan bo'lsak, qaysi rayonga yaqin joyda turgan bo'lsak, mana bu yerda filtrlar degan yozuv bor. Mana bu yerga kirib, mana kirib turib aynı vaqtda turgan masofalaringda necha kilometr yaqinda bo'lsin deyapti. Mana bu yerda ko'rishni mumkin. Biz 20 kilometrgacha, 21 kilometrgacha deylik. Mana tamomga bosamiz. Sonuçları göster. Bitta bosamiz mana ko'rib turganlaringdek. Hozir ming bor uzr. Uzoqlik juda uzoqib ketdi. Biz 10 kilometr qilaylik. Mana 10 kilometr. Sonuçları göster mana. 3730 ta sonuç çıktı mana dostlar. 3730 ta elon çıktı mana. Uylarda narxlarni ko'rib turibsizlar. Juda ham bir baland narxda. Biz nima qilaylik? Buni hozircha o'zimizni territoriyada qaraylik. Xo'p. Adresga kiramiz dostlar. Shaharlarga kiramiz. İstanbul Avrupa'ya tıklayalımız. İlçe bu rayon diganı. Kayısı rayon de yaptı bana. Görgenlerinde biz Zeytinburnu rayonunda yaşayalımız. Zeytinburnu rayonunda seçeceğimiz. Ve Bakırköy'de seçeceğimiz. Ve Bahçelievler, Bağcılar. Basalımız dostlar. Tamam ki bassek. Bana 2038'de sonuç çıktı dostlar. Bana görgenlerinde. Bu yerdeki narxlar juda ham baland narxda çünkü iş o'rinlari ko'p bo'lganligi uchun uy narxlari ham juda ham baland narxda turadi do'stlar. Ko'rganlaringizdek mana. Xo'p, hozir bitta misol mana. Bakirko'y Kartal tepadan bitta qaraymiz. Mana rasmlarigacha bor do'stlar. Rasmlarini ko'rib bemalol ko'rishlik mumkin do'stlar. Mana açıklama qismiga uyda qanday holatda turganligini yozib qo'yadi. SMS jo'natishlik mumkin mana bu yerdan mana. Meniki registratsiya bo'lmaganligi uchun mana bunaqangi ko'rsatuv chiqyapti, mana bunaqangi ekranda yozuv chiqyapti. Araga qilsanglar mana do'stlar, ko'rganlaringdek emlakchini nomeri mavjud. Bemalol telefon qilib turkcha bilsalar ham gaplashishlik mumkin. Hop, biz hozir sadece Zeytinburnu rayonidan bir qaraylik. Zeytinburnu rayonida bormikan? Hop. Boshqatdan tanlaymiz. Bularni yo'qotamiz va Zeytinburnu o'zi qoladi. Mana ko'rganlaringizdek 480 ta e'lonlar, uy e'lonlari mavjud ekan mana. Narxlarini ko'rib turibsizlar do'stlar. 2000 liraning tepasida hamma narxlari. Chunki bu yerda mana oxirgi bir oy ichida uylarni narxlari juda ham o'ta darajada ko'tarilib ketganligi sababli baland narxda. Mana Velefandi degan rayoni bor. Velefandi degan kichkina bir nima desam bo'ladi. Shahar desa bo'ladimi? Xullas mana ko'rib turibsizlar uylarda rasmigacha mavjud. Bu yerda mana nechinchi qat binoning yoshi, nechta xona, nechta salon, o'shalarni balkoni bormi, yo'qmi, o'shalarni hammasini bu yerda mana ko'rsatib qo'yilgan. Agar telefon qilmoqchi bo'lsanglar, ara yozuvchisiga bossanglar mana nomerlari chiqadi. Hop. Yana Beshtelsiz mahallasida bizning yonimizdagi bir mahallada bor ekan 1900 lira ekan 2 artı 1. Mana bu yerda mana ko'rganlaringizdek rasmlari chiqadi. Mana mundoq. Mana nechinchi qavatda va doirani nimasi kvadrat metri bemalol hammasini ko'rishlik mumkin. Doirani yoshini bilsalar ham bo'ladi. Mana bino yoshi 26 30 deb qo'yibdi. Mana doal gaz bormi, gaz bormi, yo'qmi, shunisini yangacha ko'rsatib qo'yiladi do'stlar. Mana açıklama qismiga kirasizlar. Bunga ham qanday bir açıklama yozgan bo'lsa, komment yozgan bo'lsa, bu yerdan o'qishlik mumkin do'stlar. Konumiga bossalar do'stlar, uyni xaritasini mana ko'rsatib qo'yadi, qaysi mahallada bo'lganligini. Kursa neyin bulardı benim olan.
Biz devam etmemiz dostlar. Bana narxlarni ko'rib turibsizlar mana dostlar. 2000 liranın tepasida da. Shunday qilib dostlar, xohlagan rayonlaringdan tanlasanglar bo'ladi. Fiyat. Fiyat degani bu narx degani. Mana 2000 liradan 3000 liragacha deb yozsak, mana bemalol mana 2000 liradan 3000 liragacha bo'lgan narxlar uylarda e'loni kelib chiqadi dostlar mana. Mana hatto rasmlarigacha mavjud bu yerda mana rasmlaridan ko'rsatayim bo'ladi. Shunday qilib do'stlar, mana shu sahibidan.com degan prilejeniyadan internet orqali ish topsalaring bo'ladi, uy topsalaring bo'ladi, kvartira. Xohlagan mashina olmoqchi bo'lsanglar, mashina. Xohlagan narsalaringni sotsalaring bo'ladi, ili osalaym bo'ladi do'stlar. Biz OLX programmasiga o'xshagan ish e'lon prilejeniyasi bu. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Ozgina bo'lsa ham qo'limdan kelgancha harakat qildim bunday video olishga. Kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Like bosishni unutmanglar, obuna bo'lib ozgina kanal rivoji uchun poddeshka qo'yaramiz. Qanday bir savollar qiynayotgan bo'lsa kommentariyga yozsalaringiz albatta javobsiz qoldirmaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar do'stlar. Ko'rishguncha deb qolamiz.